Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 25 oktyabr 2022 yil. Reisimiz Toshkentdan Novosibirga yo'lga chiqdi. Aziz vatandoshlar, mana odamimiz kam, lekin nafralimiz ketyapti. Opa haqiqatan ham ketayotganmi shu Toshkentdan Novosibir yo'nalishi emindinglarmi? Toshkentdan yaxshi avtobus yoqdimi? Zaryadchilar bor ekanmi? Yaxshimi? Kansanerlari hammasi bor, mana televizorlarimiz bor. Aziz vatandoshlar, agar videomiz yoqqan bo'lsa, bu donalik bosib qo'yishlaringizni so'raymiz. Bu videomiz keng tarqalishi uchun.